2023 yil maktablarda 6 million o'quvchidan 14 ming nafardan ziyoda muttasil ravishda dars qoldirgan. Ularning 9 mingdan ortig'i ta'limga qaytarilgan. 5 ming nafar o'quvchi bo'yicha ham o'rganish ishlari olib borilyapti. Bu haqida Maktabgacha va Maktab ta'lim vazirligi xabar berdi. O'zbekistonda umumiy o'rta ta'lim majburiy. Shunga qaramasdan, o'tgan yil davomida ba'zi ota-onalar farzandlarini xorijga olib chiqib ketishi yoki ularni nazoratsiz qoldirishi oqibatida maktabga muttasil bormaydigan o'quvchilar qatlami shakllangan. Bu bo'yicha Maktabgacha va Maktab ta'lim vazirligi o'rganishlar olib bordi. Natijada, ayrim ota-onalar 3 kunlik safar, davolanishga ketyapmiz degan turli sabablarni ko'rsatib, farzandini xorijga olib ketganligi aniqlangan. Oqibatda bola surunkali ravishda maktabga kelmagan. Mana shu ota-onalar chaqirtirilib, ta'lim muassasalarini, misol mana shu jamoatchilik kengashi, mana kuzatuv kengashlari doirasida ota-onalar bilan bevosita turli xil masalalar bo'yicha muhokama etib borilmoqda. O'rnak bo'ladigan ota-onalarni ham yaqindan hamkorlik mexanizmlari yo'lga qo'yilganligini inobatga olish zarur. Ma'lum qilinishicha, 2023 yilda farzandi tarbiyasida mas'uliyatsizlik qilgan 12 mingdan ortiq ota-ona ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi 1-qismi bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslik bilan javobgarlikka tortiladi. Eslatib o'tamiz, Maktab va Maktabgacha ta'lim vazirligi xabariga ko'ra, darslarga sababsiz qatnashmayotgan o'quvchilarning yashash manzillariga tezkor ravishda ogohlantirish xati yuboriladi. O'quvchilarning ota-onalari yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasiga binoan qonuniy jazo choralari qo'llaniladi.